Ushlab oldi. Endi menga qarang, kelin. Endi erkak kishi, endi gap otgan bo'lsa otgandir endi. Sizga ham endi bu haligi mahallaga olib chiqadigan narsa emas bu. Ha? Endi hozir yoshlikda yurib yurgan yaxshimi, ertaga hali quda andali bo'lib ketganda yurib ketgan yaxshimi? Ha? Nimaga unga qarab gapiryapsiz? Manman xotini, qaysi chiroyli? Manga necha marta mashi bilan xiyonat qilgan. Ey, o'zingizni. Uni xotini. Koronavirus olganmisan? Olganman. Hammani haligi tan bilishiga ta'sir qilgan bo'lsa, sen hali вкус ingga ta'sir qilgan ekanda. Mayli, qarang, rais buva, bu ko'ngil bu, maylimi? Sen odammisan, ey? Mana qara, bitta osh turibdi-da, mana osh, keyin bitta mastava turibdi. Qaysi biri yoqadi senga? Man mastava yaxshi ko'raman. Ey! Mana qara, bitta anaqa, ey, Merc turibdi, bitta yangi GLS Merc. Keyin bitta Nexia 2 turibdi. Qaysi biri yoqadi senga mana? Endi Mercedes baribir Mercedes endi. Nexia 2 legenda, menga Nexia 2 yoqadi. Ey, mana shu bo'yningga tiqib yuboray, mashina hozir, ey. Ey, menga qarang, kelin, mahallani boshida magazinda bitta margmush oling. Nima qilaman uni? Keyin aytaman nima qilishni. Man nima qilay, rais buva? Sen peshinga qarindosh urug'laringni to'plab turgin sen.